Assalomu alaykum. Bugungi hikoyani eshitganingizdan keyin bu hayotga bo'lgan munosabatlaringizni boshqatdan ko'rib chiqishga majbur bo'lishingizga aminman. Chunki menda shunday bo'ldi. Ya'ni istaklarimni, xohishlarimni, hayot haqidagi o'ylarimni boshqatdan bir o'ylab chiqishimga majbur bo'lgan. Men eshitgan paytimda inshaalloh sizda ham shunday bo'ladi va juda katta bir manfaat bor deb o'ylayman bu hikoyada. Bu hikoyani Alloma ibn Qudoma Tavbakorlar kitobida hikoya qilgan. Ya'ni Abdulhamid ibn Muhammad nomidan hikoya qiladi. Harun ar-Rashidning o'g'li Xalifa Ma'munning Ali ismli o'g'li bo'lgan. Xalifa bu o'g'lini boshqa o'g'illaridan, boshqa farzandlaridan qattiqroq yaxshi ko'rgan ularga nisbatan. Shahzoda Ali kelishgan, odobli, fasohatli. Bu fazilatlari, bunga o'xshagan boshqa fazilatlari bilan boshqa shahzodalardan nima qilgan ajralib turgan. Endi Abdulhamid shahzoda haqida shunday deydi: men saroyga kirganimda shahzoda bilan har doim salomlashardim. Uni hech qachon bir xumraygan holatda ko'rmadim. Har doim ochiq yuzli, muloyimlik bilan qarshisidagi odamni qarshilardi. Aslo o'zini biror marta bir gerdaygan, katta olgan, dumodorlik qilgan holatda, kibrlangan bir holatda hech qachon nima qilmadik, ko'rmadik. Atrofdagilarga har doim hazil huzul qilardi, go'zal bir axloqi bor edi, saxovat peshaligi bilan bilinardi, saxiy bir odam edi. Bunaqa saxiy odamni men hayotim davomida boshqa ko'rmaganman. Ya'ni shahzoda Aliday hayotda saxovat pesha birini, saxiy birini boshqa ko'rmadim, deydi. Bugungi hikoya mana shu shahzoda haqida. Uni dunyoga munosabati, o'zini o'zgartirishi, jiddiy savollar berishi va bu savollar ortidan hayotini o'zgartirishi haqida. Kitobda shunday yoziladi: yozning o'rtalari edi. Havolar juda qattiq isigan bir kunda shahzoda saroyning o'sha lashkargoh qismida bir xonada o'tirardi. Xizmatchilardan biri uni huzuriga keldi va dediki: "Hojam, sizni mo'minlarning amiri huzurlariga chaqiryapti, ya'ni otangiz huzurlariga chaqiryapti. Taom hozir bo'pti, birga taomlanasiz ekan." Endi har doim bu dabdabadan, bunaqa nimalardan qochganligi bilinadi. Bu jaziramada uncha taomlanishga toqatim yo'q. Bormasam yaxshi bo'ladi. Siz dadamga boringda, men borsam uxlab yotgan ekan, deb ayta qoling, deydi. Xizmatkor chiqib ketadi va birozdan so'ng yana qaytib keladi. "Hojam, deydi, otangiz, deydi, uxlayotgan bo'lsa, uyg'otib bo'lsa ham olib keling. Birga taomlanaylik, deyapti", dedi. Nega bunday edi? Chunki Xalifa Ma'mun chindan ham Alini uzoq vaqt ko'rmasa sog'inib qolardi. Uni bahona qilib, buni bahona qilib bir sabab topib yoniga chaqirardi. Shahzoda ham bunday holatlarda istasa istamasa o'rnidan turib dasturxonga borishga, otasini huzurida hozir bo'lishga majbur edi. Taomlanish tugab, xalifa ayonlari bilan ichimliklar ichgani boshqa bir xonaga o'tdi, deb yoziladi. Shahzoda Ali ulardan ayrilib saroyning Dajla daryosiga qaragan ayvonli bir xonani hozirlashni bizga buyurdi. Xona hozir bo'lgach, u yerga ayonlar bilan birga kirdi. Havoni sovutish uchun mis idishlarda muz va sovuq suvlar qo'yilgandi. Ular derazaga yaqin bir joyga borib o'tirishdi, bir so'riga o'xshagan joyda, va daryo sohilidagi bir odamni
kuzata boshlashdi. Ko'zi Shahzoda Alining ko'zi bir hammolga tushdi. Endi u hammolning ahvoli qanaqa edi deb so'rasangiz, egnidagi kiyimlarini oxiri chiqib ketgan. Oq rangdagi juldur libos kiygan. Oyoqlariga issiqdan saqlanish uchun lattalardan bir paytavalar o'ragan. Ustidan juda eskirib ketgan teshik kovush kiygan paytavani ustidan. Boshiga ham bir eski rangi o'chib ketgan bir matoni tashlab olgandi. U hammol sohilga yaqinlashdi, bo'ynidagi arqonini va xurjunini olib yerga qo'ydi. Keyin qayiqlardan biriga borib o'tirdi. Kovushini yechib, oyoqlaridagi lattalarni ham yechib tashladi, paytavani. Keyin bir xaltachadan quritilgan rang-barang non bo'laklarini tovoqchadagi suvga soldi. Rang-barang degani non har doim pishganda har xil rang bo'ladi. Bu demakki, u uni qo'ldagi nonlar balki bitta tandirdan chiqmagan, bir odam yopmagan yoki bir marta yopilgan nonlar emas. Bir necha uni qoldig'i, buni qoldig'i, u payt yopilgan, bu payt yopilgan, u payt quritilgan, bu payt quritilgan nonlar. O'shaning uchun ular rang-barang bo'lakchadagi nonlar. Ularni bir nimaga soldi. Idishga, suv solingan idishga ichiga biroz tuz va zatar dorivoridan olib, nonlarning ustiga nima qildi? Sepdi. O'tirdi, nonlar ivishini kutdi. Keyin chordona qurib o'tirgancha tovoqdagi taomni ishtaha bilan maza qilib yedi. Shahzoda nima qildi bu payt? Shahzoda bu paytda uni kuzatib turardi. Keyin ovqatlanib bo'lgach, tovoqchani daryoda yuvdi. Keyin chiqargan xaltachalari bilan birga qaytarib xurjuniga soldi va og'zini mahkam bog'lab qo'ydi. Daryo labiga kelib, hovuchini suvga to'ldirib, duo qildi. Balki shunday duo qildi: "Ey qudratli egam, Parvardigorim, menga bergan bu ne'mating va boshqa necha-necha ne'matlaring uchun senga shukronalar va hamdu sanolar bo'lsin", deya duo qildi. Kitobda shunday yoziladi. Hovuchidagi suvni keyin ichdi. Sohildagi soya bir joyga borib uzandi. Xurjunini boshining ostiga qo'ydi. Bir muddat dam oldi. Uyg'ongandan keyin daryoda tahorat oldi va namoz o'qiy boshladi. Shahzoda yonidagi ayonlardan biriga dediki: "Bor, mana shu namoz o'qib turgan kishini xurjuni bilan birga olib kel. Olib kelarkan unga qo'pol muomala qilmasdan olib kelgin. Ya'ni qo'pollik qilmagin", dedi. Jo'natilgan yigit uning yoniga kelib, namozini bitishini kutib turdi. Hammol salom bergach, namozini tugatgach, yigit unga: "Yur men bilan, shu yaqinda yukum bor. Shu yukumni olib amirning saroyiga olib borasan", dedi. "Mendan boshqa hammol topa qoling. Men bugun juda ham charchadim", dedi boyagi hammol. "Yuk yengil. Ham juda yaqin, qiynalmaysan, dan kasal qilma" degan ma'noda. "Shunday ekan mendan boshqa hammol topa qoling", dedi boyagi yigit. "Jon deb boradi. Meni xolim o'z xolimga qo'ying. Men saroyga va bunga o'xshagan joylarga kirishni unchalik xush ko'rmayman", dedi. Keyin kelgan yigit aytdiki: "Agar o'z xohishing bilan bormasang, kuch bilan olib ketaman. O'rningdan tur." Biroz qattiqroq, qo'polroq gapirgan bo'ldi. Hamol istamaygina o'rnidan turishga majbur bo'ldi. Xurjunini va arqonini yelkasiga tashladi va: "Shoyatki yoqtirmagan narsangiz siz uchun yaxshi bo'lsa, shoyatki Alloh siz yoqtirmagan narsada ko'pgina
yaxshiliklarini qilsa, oyatlarini o'qib yigitga ergashdi. Yigit hammolni saroyga olib kirdi va shahzodaning huzuriga boshlab bordi. Shahzoda salomlashgach, unga o'tirishni buyurdi. Ayonlar, u yerdagi saroy ayonlari e'tiroz bildirishdi. Nega? Ya'ni ey amir, bu kir nopok odam. Bu kimki siz unga huzuringizda joy berasiz, ya'ni huzuringizda o'tirishga ruxsat berasiz degan ma'noda murojaat qilishdi. Shahzoda ularga jim bo'linglar degan ma'noda gapirdi. Keyin suhbat boshlandi. Shu yerlikmisan dedi. Ha dedi. Kasbiy koring nima? Ko'rib turganingizdek hammolman dedi. Qaramog'ingda necha kishing bor? Biz barchamiz Allohning qaramog'idamiz dedi yigit. Mening bir qari onam va ko'zi ojiz bir singlim bor. Ayoling, farzandlaring, ular yo'qmi? Hammol dediki, ayolim ham, farzandlarim ham yo'q. Shahzoda Ali yana so'radi, bir kunda qancha topasan? Alloh dedi, bizga rizq qilganicha topaman. Har kuni kun kech bo'lganda Allohning fazlu marhamatidan bizga yetarli bir mablag' to'planib qoladi. Shahzoda yana so'radi, har kuni yuk tashishga qiynalib qolmaysanmi? Hamol yigit aytdiki, sahar bomdodni o'qigach rizqimni qidirib ko'chaga chiqaman va to quyosh tikkiga kelguncha tinim bilmay ishlayman. Undan keyin asr namozigacha o'zimga vaqt ajrataman. Asrdan keyin kechasigacha dam olaman. Kechasi dam olmaysanmi deb so'raganda aytdiki, agar kechasi dam olsam qiyomat kunida faqir qolaman-ku deb javob berdi. Ya'ni kechasi uxlaydigan bo'lsam qiyomatda nima qilaman? U kunga faqir bir o'laroq boramanmi? Ibodatlar qilmagan, bir savob ishlamagan, boshqa bir o'laroq boraman degan ma'noda. Ya'ni Robbimni rozi qilmagan holatda boraman. Bu javobdan ajablangan Ali gapni boshqa tomonga buradi. Hozir dedi, bir o'zing ovqatlanganingni ko'rdim. Nega onang va singling bilan birga ovqatlanmaysan? Deganda Hamol aytadiki, ular kunduzi roza tutishadi. Iftor qilishganda men ular bilan birga kechki ovqatni tanovul qilaman. Ali navbatdagi savolni berdi, aytdiki, boya yegan taomingni ko'rsatchi dedi. Hammol xurjunidan quritilgan non bo'lakchalarini chiqardi. Ular oq, qora, qizil ranglarda edi. Shahzoda ularni ko'rib, o'zicha bir narsalarni o'ylab, biroz xayol surib qotib turdi. Va dediki, menga yondagilarga aytdi, menga 5000 dirham keltiring. Men bu pullarni bu hammolga beraman. O'zini kam ko'stini butlab olsin degan ma'noda. Hammol aytdiki, ey amir, sinxor bunday qilmang. Meni bu pullarga ehtiyojim yo'q. Amir uni bu pullarni olishini rosa iltimos qildi, lekin u hammol bunga rozi bo'lmadi. Hech qanaqasiga uni rozi qila olmadi. Shahzoda aytdiki, unday bo'lsa meni senga bir hojatim bor ya'ni. U hammol aytdi, siz bir shahzoda bo'lsangiz, menday bir odamda qanday hojatingiz bo'lishi mumkin deganda, juda muhim dedi va uni qo'lidan tutib boshqa xonaga olib chiqdi deb yozadi muallif. Mening holimni egallab turgan hashamatli mavqeimni
bu saltanatta turfa lazzatlar va ne'matlar ichida ekanimni ko'rding. Bundayligini bilasan. Sendan iltimosim shuki, mening haqqimga Allohga duo qilsang. Meni bu qalbimdan bu dunyo muhabbatini chiqarib, oxiratga rag'bat bersa, Robbim. Sen sof bir toza bir insonsan. Halol luqma yegan, halol mehnat qiladigan, dunyoga ko'ngil bermagan birisan. Sendan ehtiyojim shu, sen Robbimizdan men uchun shu narsalarni so'rab bersang. Qalbimdan bu dunyoga bo'lgan muhabbatni chiqarib tashlasa, o'rniga oxiratga bo'lgan bir rag'batni bersa, dedi. Ey, dedi u, Hammol, ey amirim, Allohning huzurida boshqa biri uchun duo qiladigan darajada emasman men. Lekin ba'zi donolar aytadilarki, kim fursatni qo'ldan boy berishdan qo'rqsa, erta yo'lga chiqadi. Kim yo'lga chiqsa, manziliga yetadi. Ya'ni fursatni qo'ldan boy berishdan qo'rqadigan odam erta yo'lga chiqadi. Erta yo'lga chiqqan odam manziliga yetadi. Har kuni o'zingiz uchun bir vaqt ajrating. U vaqtda xayrli amallar qilishga odatlaning. O'zingizni unga o'rgating. Agar shunday qilsangiz, bir muddat so'ngra Alloh sizga bu yo'lda azmu qaror in'om etadi. Bugungi amallarni ertaga qoldirmang. Toqatingiz ko'tarmaydigan amallarga o'zingizni nima qilmay majburlamang. Va ko'proq o'limni eslang. O'limni eslash ko'p narsani ozaytiradi. Oz narsalarni ko'paytiradi. O'limni eslash ko'p narsani ozaytiradi, ozni ko'paytiradi. Allohdan qo'rqing. Va unga itoat qiling. Osiylik qilmang. Bu so'zlarni aytarkan ko'zlari yoshlandi. Va boshini egib duo qila boshladi. Ey qudrati bilan osmonlarni ko'targan, irodasi bilan yerni tekislagan, xohishi bilan barcha mahluqlarni yaratgan, arshi aloga qudrati bilan oliy bo'lgan Parvardigorim. Ey saltanat sohibi, qudratlarning, ya'ni qudratlilarning eng qudratlisi, qiyomat kunining egasi, marhamating, fazling va qudratingni o'rtaga qo'yib senga yolvoraman. Mana shu bandang Alining qalbidan dunyo muhabbatini chiqarib tashla. Uni toatinga, o'zing rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq ayla. Senga isyon bo'ladigan amallardan uni uzoqlashtirgin. Mening ham, uning ham umrini bizdan rozi bo'lib yakunlagin. Ey marhamat keng bo'lgan Robbim. Ey marhamatlilarning marhamatlisi, deb ko'zlarida yosh bilan duo qildi. Ali bu duoni eshitarkan titroq ovoz bilan amin deb turdi. Uni ham ko'zlaridan yoshlar to'kilardi. Oradan bir muddat o'tdi. Yig'idan o'zini amallab to'xtatgandan so'ng Hammolga
Koshkiydi. Koshkiydi bizdan biror narsani qabul qilsang edi. Deganda yo'q. Olmayman. Sizdan birgina istagim menga ruxsat bersangiz. Bu yerni tark etsam. Shahzoda ruxsat berdi va hammol saroydan chiqib ketdi. Shahzoda qaytib xonasiga kirdi. O'yga cho'mgan, kayfiyatsiz bir holda edi va ayonlariga dediki: "Mo'minlar amirining oldiga tortiladigan taomlarni bir ko'ring. U nonga qarang. Eng sara bug'doy donalari tanlanadi, eng yaxshi tegirmonda tortiladi. Oqligidan u unlarning oqligidan ko'z qamashadi. Keyin uni jun tolali elakda, keyin ipak tolali elakda navbati bilan elashadi. Tandirning olovi qamishlar bilan yoqilib, olov tushganda muattar ud daraxtidan tutatiladi va anvoyi nonlar va pishiriqlar pishiriladi. Keyin dasturxonga qo'yadilar. Xol quruq, shirin, nordon, achchiq, chuchuk, rang-barang noz-ne'matlar, noyob yemaklar u tansiq taomlarni hammasini ta'rifladi. Va dediki, endi bu hammolning tovog'iga va yemagiga qarang. Shunday dedi-yu, boshini quyi soldi va bir muddat barmoqlari bilan ostiga to'shalgan gilamni titib o'tirdi. Juda tushkun kayfiyatda qolganda inson juda umidsiz, yo'lsiz, tushuniksiz og'riqlar ichida qolganda inson bir nuqtaga bog'lanib qoladi, qoqilib qoladi. Qo'llari bilan gilamlarni bir nuqtasini titkilab, izg'ilab, nima qilishini bilmay, qayerga borishini bilmay, nima deyishini bilmay, chorasini topa olmay, boshi va adog'i bo'lmagan xayollar va og'riqlar ichida qoladi. U ham xuddi shunday bir ahvolda qoldi. Keyin boshini ko'tardi. "Ey bola," dedi. Yugur kutubxonachiga aytdi yonidagilardan biriga, "Menga Umar ibn Xattobning hayotini anglatadigan kitobni keltirsin," dedi. U bola kitobni olib kelgach, shahzoda uni varaqlay boshladi va kerakli betini topdi va o'qidi. Keyin dediki, "Mo'minlar amiri Umar ibn Xattobning yegan taomiga qarang. Eti shilingan tuya suyaklaridan qilingan sho'rvaga to'g'ralgan kepakli qora non. Ey mo'minlar amiri, Alloh musulmonlarga ancha kengliklar berdi. Sal tuzukroq taomlardan hozir edik sizga ham," deganda u zot aytdilarki, "Yo'q. Alloh taolo bir qavmni ular yegan taomlari tufayli malomat qilib, sizlar hayoti dunyoda huzur halovatingizni tatib bitirdingiz," dedi. "Menga ham qiyomat kuni sen qilgan amallaringning mukofotini dunyo hayotida yo'q olib bo'lgansan deyishidan qo'rqaman," deganlar. Shahzoda Ali ko'zlarida yosh bilan Hazrat Umarning hayotlaridan u yerda o'tirganlarga ancha o'qib berdi. Keyin u yerdagi bolaga aytdik, "Ey bola, kutubxonachiga borib ayt, menga Umar ibn Abdulazizning hayot haqidagi kitobni keltirsin." Bola ketdi. Dediki, "Qiyomat kunida o'z egasiga nadomat keltiradigan qorinni Alloh uzoq qilsin.
Kitob keltirilgandan keyin uni varaqladi va shunday dedi. Bu Umar ibn Abdulaziz, sahoba farzandlarining eng ulug'laridan. Ko'ngli bir shingil uzum tusab yurarkan, istab yurarkan. Lekin tatib ko'rmay o'tib ketdi. Tobiinlarning zinati Said ibn Musayyabni ko'ring. U kishi nima dedi? Koshki Alloh mening rizqimni mayda toshchalarni og'zimga solib emib yurishda qilsaydi. Chunki hojatga ko'p borishdan uyalib ketyapman. Robi ibn Haysamni ko'ring. Xurmodan qilingan holvani ko'ngli tusagi. Lekin tatib ko'rish nasib qilmay bu dunyodan o'tib ketdi. Mana bu Malik ibn Dinor, bu falonchi, bu falonchi, bu u, bu bunday qildi. Ya'ni ularni bitta-bitta ismlari bilan va hayotlaridan misollar bilan esga olib u yerdagilarni hammasini yig'lab-yig'lab zikr qildi. Bu insonlar go'zal taomlar yeyish uchun havas qilmadilar. Mangulikni qo'lga kiritish uchun o'tkinchi yolg'on narsalardan o'zlarini tiydilar. Oz narsani ko'p narsalar evaziga sotdilar. Dunyoda sabr qildilar, natijada istaklariga nima qildilar, ulashdilar. Dunyodan och, yupun, yalang'och ketdilar. Va tuproq ularning etlariyu yog'larini yolmadi. Nega? Terilari ostida tomir va qon suyaklar bilan ko'mildilar. Yog' yo'q edi. Keyin kumushdek oq etga to'lgan bilagini shimarib o'zini bilagini shunday dedi. Bu bilak, bu tana men sizlarga ta'riflab bergan taom va ichimliklardan hosil bo'lgan. Natijada bu bilak ham oxir-oqibat bu bilak ham hammolning bilagi ham tuproqda chirib ketadi. Yo'q bo'lib ketadi. Meni bilagim ham bu oppoq ko'zni qamashtiradigan va tosh kabi qotib ketgan hammolning bilagi ham ikkalasi ham tuproqda chirib yo'q bo'lib ketadi. Mana shu gaplarni aytib ko'p yig'ladi deb yoziladi. Biz ham boshimizni egib unga qarab turardik. Keyin aytdiki, ey bolam, bu cholg'u asboblarni bu yerdan chiqar. Alloh yuzini teskari qilsin. Qalbga, insonni qalbiga bularchalik zarar berib uni o'ldiradigan, qalbini o'ldiradigan boshqa bir narsa ko'rmadim. Keyin u yerdan asboblar chiqarildi. Ayonlar ham birin-ketin u yerni tark ettilar, chiqib ketdilar. Shahzoda Ali xonada bir o'zi o'yga tolib yolg'iz qoldi. Oradan bir necha kunlar o'tdi. Shahzoda o'ziga tegishli hovlidan, uyidan chiqmas va deylik boshqalarning uni kelib ko'rishiga ham izn bermasdi. Bir kuni deydi, meni chaqirib, kechki taom payti meni chaqirdi va dediki, Shokir. Men aytdim, labbay shahzodam.
bu uylarga, bu mol mulklarga sen ko'z quloq bo'lib tur. Men hojamning huzuriga ketyapman dedi. Endi men hojam deganida deb yozadi Shokir. Men o'zlarini otalari xalifa Ma'munni qasd qilyaptilar deb o'yladim. Egnlariga bir izorni, oyoqlariga bir kavushni kiydilar. Hech kim orqamdan ergashmasin deb tayinladi. Yonida bir g'ulom bilan chiqib ketishdi xizmatkorlari bilan. Ertasi kuni ertalab ortlaridan hammamiz qidirib chiqdik. Choshgohga yaqin u xizmatkorni topdik va undan shahzoda haqida so'radik. U aytdiki, biz mo'minlar amirning saroyiga bormadik. Dajla bo'ylab ketdik. Menga shu yerda kutib tur, hech qayerga ketma, dedi. Keyin bir qayiqchiga bir necha dinor berib, mening vosita bir shoshilinch ishim bor, imkon qadar tezroq yetkazib qo'ying, dedi qayiqchi. Uni kim ekanligini tanimadi, shu sababli uni qayig'iga mindirib vositga olib ketdi. Bilishimcha vosita ham ko'p qolmasdan Basraga borgan. U yerda kishilar tanib qolmasin deb egniga dag'al kiyimlar kiygan. Hammolniki kabi xurjun va tovoq sotib olgan. Balki hammol Basrada hammollik qilib kun kechirgan. Odamlar ya'ni haq o'laroq, ishiga haq o'laroq nima bersa qaytarmagan. Kunduzlari roza tutgan, kechalarini qiyomlarda o'tkazgan. Yalang oyoq yurganidan oyoqlari yorilib ketgan. Insonlar tanib qolmasinlar deya har kecha turli masjidlarda, boshqa-boshqa masjidlarda, boshqa-boshqa manzillarda tunab yurgan ekan. Mana shu holatda bir necha yil hayot kechiribdi. Xalifa Ma'mun Shahzoda Ali yo'qolgach, saltanatning barcha shaharlariga xabar jo'natib, shahzodani qidirib topishga amr qilgan. Shaharlar bo'ylab ayg'oqchilar yollangan. Lekin hech kim shahzodani topa olmagan. Shahzoda bir kuni qattiq kasal bo'lib bir masjidda yotib qoladi, xastalanib. Keyin xastalik og'irlashadi. Basradagi karvon saroylardan birida bir xonani ijaraga olib, u yerda yotadi. Yashab ketishidan umidi uziladi. Keyin karvon saroyining sohibini chaqirib, unga bir uzuk va muhrlangan bir xat beradi. Dediki, umrim bitgan ko'rinadi. Agar vafot etsam, shu uzukni va xatni valiyga oborib bering. Qayerdaligimni unga bildiring, dedi va oradan biroz vaqt o'tib omonatini topshiradi. Jon taslim qiladi. Uzuk va xatni olgan odam valining qarorgohiga boradi. Ruxsat olib ichkariga kirgach, valiga unga omonat qilib berilgan uzukni beradi. Vali uzukni ko'rishi bilan uni kimga tegishli ekanligini darrov biladi. Qattiq hayajonlanadi va uzukni egasi qayerda deb so'raydi. Chunki butun mamlakat, butun xalifalik bu uzukni egasini qidiryapti. Yillar davomida va hech kim topa olmayapti. Darhol o'rnidan turib, bu uzukni egasi qayerda deydi. U odam aytadi, karvon saroyda, bir hujrada vafot etdi. Vali zudlik bilan karvon saroyga yetib bordi.
shahzodaning jussasini o'zini qarorgohiga olib kelib, uni mushkambarlar bilan xushbo'yladi. Misrda to'qilgan oq matoga o'rab, daryo yo'li bilan xalifa Ma'munning saroyiga yo'llaydi. Xalifaga bir xat bitadi. Unda shahzodaning karvonsaroydagi bir hujrada to'shaksiz, ko'zlari yumilgan, yuzlari nurli, shirin hid taratib turgan holda topganini yozadi. Shuning bilan birga Uzukni va otasiga atalgan xatni ham maqlada qo'shimchaladi. Bu haqida ham ma'lumot beradi. Valining maktubi mo'minlar amiri Ma'munga yetib borgach, Alining jussasini uning huzuriga olib kiradilar. Xalifa o'rnidan turib, uning yuzini ochib qaraydi va tizzalab o'tirib qoladi. Alining yuzlaridan o'padi va yig'laydi. Butun saroy ahli voqeadan xabar topgach, endi saroyda dod faryodlar, baqir chaqirlar, yig'isig'lar ko'tarilib ketadi. Xalifa muhrlangan xatni ochib o'qiydi. Xatda nima bor edi? U yerda shahzoda ushbu satrlarni o'z qo'li bilan yozgandi, ya'ni shunday shu ma'noda yozilgandi. Ey mu'minlarning amiri, Fajr surasini 14-chi oyatiga qadar o'qing va u yerdan ibrat oling. Bilingki, Alloh taqvodor bo'lgan va chiroyli amallar qiluvchi zotlar bilan birgadir. Xalifaning buyrug'i bilan mayitni yuvib, kafanlaydilar. Dafn qilish uchun olib chiqadilar. Janoza namozini xalifaning o'zi o'qiydi. Mayit qabrga yotqizilgach, xalifa u yerdagilarga qabrdan chiqinglar dedi. O'zi qabrga tushadi va mayitga yuzlanib, bolam, Alloh seni marhamat qilsin, qilgan orzu umidlaringga yetkizsin. Umid qilamanki, Alloh seni baxtiyor qildi. Shoyat sen tufayli menga ham marhamat qilsa. Bunchalar yaxshi farzand bo'lding. Robbim, seni amakivachcha Mustafa sallallohu alayhi va sallam bilan birga qilsin. Menga esa firoqingda sabr toqat bersin, dedi va qabrdan chiqib ko'mishga buyurdi. Xizmatkorlar lahatning og'zini yopib tuproq torta boshladilar. Tashlangan tuproqlar, ya'ni ulardan to'zon ko'tarilar. Xalifaning atrofidagi xizmatchilari ro'mollari bilan xalifaning ustiga boyagi nima gard qo'nmasin degan bir urinishda bo'lishadi. Buni ko'rgan xalifa ularga achchiqlanib, jahl qilib, daf bo'l atrofimdan deb. U yerda o'g'lim tuproqqa ko'milib ketsa-yu, siz meni to'zondan saqlamoqchi bo'lasizmi? Changdan saqlamoqchi bo'lasizmi? Deb yonidagilarga g'azab qiladi. Ko'mib bo'lishgandan keyin xalifa ushbu duoni o'qidi. Allohim, dedi, uni sobit so'z bilan sobit qadam ayla. Guvoh bo'lgin o'zing
Men undan roziman. Ey marhamatlilarning marhamatlisi bo'lgan egam. Men undan roziman, sen ham undan rozi bo'lgin. O'g'lidan kelgan xatni shu vaqtgacha qo'lidan tushirmagandi. Muhammad bin Sa'd Tirmiziyni chaqirtirib, Fajr surasini o'qittiradi. Qori o'qirkan Ma'mun yig'lardi. Shak shubhasiz. Parvardigoringiz kuzatib turuvchidir. Degan oyatga yetganda xalifa to'xtadi. Va o'sha kuni xalifa Ma'mun o'g'lining haqqiga 1,000,000 dinar sadaqa tarqatadi. Qamoqxona va zindondagi ko'pgina mahbuslarni af qiladi. Ularni ozod qilishni buyuradi. Saltanatning barcha vodiylariga xat jo'natadi va ularga mardumga insof qilishni, mazlumlarning haqqini olib berishni buyuradi hammasiga. O'zi esa davlatning ko'p vazifalaridan o'zini chetlab qo'yadi. Chetlashadi, ya'ni har gal Alini eslasa yig'lagani aytiladi. Biror bir ko'ngilochar ishlarni, maishatlarni yaxshi ko'rmay qo'yadi, xushlamay qo'yadi. O'sha kundan keyin kam kuladi, juda ko'p g'amgin yuradi. Doim g'amgin bo'lib yurgani aytiladi. Va suhbatdoshlari doim olim odamlar, faqihlar, ulamolar, zohidlar bo'lgani aytiladi. Va bu holat u kishi, ya'ni xalifa Ma'mun Alloh ulardan rozi bo'lsin, vafot etganiga qadar, vafot etadigani kunga qadar, hayotini so'ngiga qadar davom etadi. Ashnaqa. Aziz boshingiz omon bo'lsin, yo'llaringiz ravon, yaratganing doimo panohida bo'ling. Diqqat bilan eshitganingiz uchun minnatdormiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.